Bu yoqqa kel. Alaykum assalom. Nimaga urushyapsanlar? Nima sabab? Sabab nima? O'zim o'zi sizga nima, sanga nima deb siz sanadi? Man narsa olsam, men olmagin deb itartashyapsan. Man aytuvdi, olmadi. San aytding, san Bo'ldi. itartashyapsan, bu Bo'ldi. ovur dedi. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kelmay yormay kel. Yana birorta urushganini ko'rsa, ikkalangni ham haydab yuboraman. Давай, quchoqlash. Yarash ikkalang. Tez bo'l. Yarashmaysanmi? Yo'q, men bilan yarashmayman. Bo'l, uyingga ketaver, dadang chaqirtiraman. Yarashmaysanmi? Yarash, oying chaqirtiraman bo'lmasa. Давай, quchoqlashib yarash, tez bo'l. Quchoqlash. Tez bo'l, quchoqlashib. Tamom. Давай, давай, savol beraman. Agar kim birinchi yechib ko'rsatsa, sovg'ani beraman. Va alaykum assalom. Qalay, shogird? Qalay, shogirdlar? Qayerdagi shogirdlar bular? Ha, hozir qayerda o'qiysizlar? O'ynaysizlar, musobaqa qilqazsan bizani shogirdlar bilan. Bo'ptimi? Hamma tayyormi? Tenglamalar sistemasi o'tganmisizlar? Bugun o'tdi, bugun, bugun. O, bizani o'quvchilar ham bugun o'tgan. Bo'ldi, savol beraman, savol. Bular yutsa, bularga beraman, lekin foydasi yo'q lekin. Так что harakat qiling. Hamma tayyormi? Ke, qatnash. 2x qo'shilgan y teng 10, To'xtab turing. X qo'shilgan y teng 5. X bilan y nechaga teng? Boshda aytoring. So'z x So'z bu Aha. yoqda to'g'ri, men hech qayerda o'tyapman. Necha ekan? X 8 y 7. Yo'q. Misoldan ko'ra taxmin aytyapsan. Qo'shilgan 2x qo'shilgan y teng 10, x qo'shilgan y teng 5. X nechaga teng? Y nechaga teng? X 5 emasmi? Yo'q. X 5 emasmi? To'g'ri, x5. Красавчик bo'ldi, tabriklaymiz. Oo, bo'ldi, balans bola. Tanla, любой narsani olib beraman, bo'ldi. Qolganlar xafa bo'lish yo'q, qolgan o'quvchilar, давай. Gap yo'q, красавчик, zo'r, tabriklayman.